Алейкум, аҳли тамошобинон, хуш омадем ба канали Маъмур Азия. Бо шумо Маъмурҷон Суванов. Имрӯз якшанбе, қарор дорем дар молбозори Дӯстӣ. Дар ин видео съёмка кардем фақат моли майда, қучқор, совлиқ, буз, ҳамаи намуди моли майда съёмка кардем. Видео маъқул боша, лайк монед. Касоне ки дар канал меҳмон аст, обязательно подписаться кунед. Видеоро сар кардем. Katta qo'chqorlar 2000 dan yana savdosi bor. Bozor 1700 dan narx qilyapti. Bu qancha? 1200. 1200. Bozor qancha qildi? Ey bozor, nima qilasiz? So'z qilaverman. Yosh qo'chqor 1200. YouTube egasini ham qo'yib. Mana katta semirtirilgan qo'chqor 4000 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 3000 3500 gacha narx qilyapti. YouTube'ga qo'yyapti. Bu necha yashar bu? Bu 3 yil qo'ydik. Necha yashar bo'ladi? Chori bo'ladimi? Chorimi? Chori bo'ladi. 3 yil qo'ydik. Chori qo'chqor ekan. Mana akamiz qo'chqor. Mana katta semiz qo'chqorlar 3300 dan 3300 dan 3 ta qo'chqor. Yana savdosi bor. Bozor 3000 dan narx qilyapti. Bunisini qancha qilyapti aka? 1550 qilyapti. 1550 narx. Bu maydaroq qo'chqor ekan. Katta qo'chqor, qo'chqori kalon 3300 da muomala dora. Bozor 3000 narx qiladi. Ne baray moda to'xli sovliq bo'g'ozday naish qisir naish qo'chqori mayda tar 1500. Mana katta qo'chqorlar, qo'chqorai kalon fabrikadagi 3000 mega ina bitisha bu muomala dora. 3000 dan deyap yana savdosi bor. Na duta qo'chqori maydatar 1700 mega bu muomala dora. 1700 dan maydaroq. Maydaroq qo'chqorlar. Jetalab ko'r, haydab ko'r, o'ynatib ko'r, ko'z ko'r degan ekan. Sovliqlar qanchadan aka? 2018 bo'ladi. Sovliqlar 2000 dan. Bo'g'ozmi bular? Apa nechi pul bu? Bo'g'oz. Gumon. 2000 dan yana savdosi bor. Bular semiz qo'chqor 2500 yana savdosi bor. Bozor to 2200 gacha narx qilyapti mana shu qo'chqorni. Bu o'rtacha semiz qo'chqorlar 1800 dan yana savdosi bor. Bozor 1500 dan narx qilyapti. Tamam, olaman deydi, Rossiyaga chiqaraman deydi. Qo'ylar narxini ayting aka. Bir boshidan. 16 bir yarim, kattalari 16 mayda bir yarim. Kattalari 1600 dan, maydarog'i 1500 dan. Hammasi qo'chqormi bular? Mana. Hammasi yosh qo'chqorchalar. 1600 dan 1500 gacha. Mana akaning qo'chqorlari mana. Chorvador akamiz. Alisher Fayz deb. Alisher Fayz. Narxini ayting aka. 13 berdingmi, bermadingmi, rahmat. Garam qilmagan, baraka deya. Bo'lmaydi. Ha, bola. 300. Nechi pul bo'lishi? Yangal gapi. 1,5 ming berib olasiz. 13. Bo'lmaydi. Qo'chqor 28 kilo go'shi bor. Qancha qilyapsiz? 13 qilyapman. 1300 qilyapsiz, ha? Bular narxi qanchadan bo'lsa? Yo'q, bo'lmaydi. Mana qo'zili qo'ylar bor, sarka bor. O, ana. Qanchadan bular? Qo'zili qo'y qancha? Qo'zili qo'y. Qo'zili qo'y qancha? Qo'zili qo'y 2,5. 2,5 mi? Bozor qancha qilyapti? Bozor 2200 qilyapti. Bozor 2200 qilyapti. Sen olasanmi? 21 ber. Bittasi 21 sotib san bil. Voy dedim Osmon tanga bek. Buni sarga bo'lar joyi 2100 deyapti mana. Bu sarga 20. 2300 aytilishi 2100 bo'lar joyi. Bozor qancha qilyapti? Necha qildi bozor? 18. 1800 qildi. Mana qara tishlari. 2500 ha, bolalik qo'y. Bolalik qo'y. Mana tishga qarang, telefonda ko'ray bachalar. Yosh qo'y ekan mana. Bularchi? Qo'chqarmi bular? 3 ta qo'chqarlar. 4 ta qo'chqar. 1300 dan mana 4 ta qo'chqar. Bozor qanchadan qilyapti bularni endi? Bozor 11,5 dan qilyapti. 1150 dan bozor narx qilyapti mana. Oluvdaring bo'lsa telefon qilaver shu nomerga. Telefon nomerini ayting aka. 902 902 66 66 25 25 66 66. Kimga garantiyli qo'ylar, qo'chqor, qo'zi, bolali qo'ylar kerak bo'lsa, mana marhamat shu nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Ahmoq qilib telefon qilmadi. Ha, lekin konkretni klientlar telefon qilsin, oladiganlar mana. Mana akamizga telefon qilsangiz, ahmoq qilatan telefon qilmadi. Bu akamiz qo'y bo'yicha mana spetsialist. Xohlagan qo'yingizdan topib maslahatlarni ham beradi. Mana hozir bu qo'ylarni ham narxini aytib o'taman. Qardoshlar bir ko'rsin Rossiyada. Qo'ylar qanchadan aka? Qo'ylar 19 dan. 1900 dan ha? Bolali qo'y qancha? 2100. 2100. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 17,5 qilyapti. 1750 qilyapti, shundaymi? Bular qanchadan qilyapti? Sovliqmi bular hammasi? Hammasi sovliqmi bular? Sovliq ha. Ularning egalari egasi ko'rsin, ularni olib qo'y. Aha. Buni sotib ber degan bozorga sotilmadi. Mana bu hozir xaridor yo'q ekan. Qanchadan deyapsiz bular? Bularnimi? 850 dan. 850 dan. Bozor qanchadan qildi buni? Bozor bilasizmi, qancha ular? Bozor narxi qimmat mana. Mana yosh to'xlilar, to'xli bular ha bari? To'xlilar mana. Onasi garang, narx chekkada. 600 ga beramiz uni. Ha. Mana ichida arzoni bor ekan. Byudjetni qo'y 600 so'mga beradi mana. Faqat bu faqat so'ygan lekin ha? So'ygani. Ha, so'ygani mol qilib bo'lmaydi. Bunaqada qo'ldan oldim. Men aytdim shuni. 2150 ga oldingiz ha? 2170 so'm. 2170 so'm. Bularichi? Bu 1 yashar qo'chqor. Qolganlar. 19 30 16 yarim, bu 12 14. Beko sovliq. Biraz zarar. Sovlasa oldingmi? Ina sovliq qo'y farbe. Hamma shuna savdo shudaga ay 1200 to 2300 ayni. 1200 dan 2500 gacha mana savdo bo'lgan sotilgan qo'ylar. Чанд сумай? 1500 ya. Ne qo'chqori, 4 qo'chqori ha, як хел. Сета не 1700. 1700 ha. И сеташ 1500. И чи модаш? Мода 800. 850 сум модаш. Биёйта? Бояд якташ 2,5 2000 ё 1,5. Якташ 2,5, якташ 2000 та ина. Ҳардуша мода я совлиқ. Айш нариш мода. Ятиш qo'chqor ятиш. Кадомира? Ин гӯсфандаи худи чанде ака? 1500 я? Не 1500. И калонош чанде ай? 1700. 1700. Бозор чанде кадестан? Бозор 1,5. Бозор 1500 не ҳар ду калоншо кадестиям. Ина ҳамаи намуди гӯсфандо аз қӯчқор, мода, совлуқ, тухли ҳамаш аст. И совлуқ чанд сумай? Совлуқ 3000. 3000 а? Буғузай? Соза. Mana qo'chqor, qo'zi qo'chqorlar mana 1200 dan olding, ha? Qo'zi qo'chqor emas bu. Ha. To'qli bu. To'qlimi? Ha. Ha, bu to'qli ekan mana. Nechtasi to'qli, nechtasi qo'chqor? Hammasi to'qli, biri bittasi qo'chqor, shundaymi? 3 6 ta to'qli, shundaymi? 6 ta to'qli mana 1200 dan savdo bo'libdi mana olingan. Narxlar mana shunday mana Jilikul mol bozorida. Hozir dusari savdo shundaymi? Bu oqta qo'chqor qancha? 1300. 1300 ga olinibdi mana oqta qo'chqor, arig'roq ekan. Mana shunday narxlar mana.